Rahmat dada. Birinchi qism. Oy. Bo'ldi qildingku. O'zingdan qo'rqa bil. Dadam qayerda qoldilar? Nega hanuzgacha kelmayaptilar? Ha, hech kechikmasdilar. Biron nima bo'ldimikan, a? Hafiza. Bo'ldi, Niko. Charchadingmi? Menimcha bugun dars bo'lmaydi. Ustoz ham negadir kelmadilar. Ha, ko'ngildagidek ish bo'ldi. Assalomu alaykum. Hoy, tezroq xabar joyiga. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Shovqin solmang. Bu bola kim? Bola kim? Bilmadim. Dada. Kim bu bola? Bolalar, jim. Uyg'otvorishingiz mumkin. Shovqin solmang. O'zi yaqindagina uxladi. Qani, endi esa darsni boshlaymiz. Xo'p, bo'ladi. Bo'ladi. Qilma iltimos. Voy! Voy! Hammasi yaxshi, bolajon yig'lama. Man ola qol. Bo'ldi. Voy. Mashalloh. Dada, bolalarni o'tishda sizga yetadigani bo'lmasa kerak. Bolalar, bugungi darsimiz tugadi. Xo'pmi? Xo'p, ustoz. Xo'p, ustoz. Voy. Kimning bolasi, dada? Ha, ustoz. Nega uni bu yerga olib keldingiz? Uni ota-onasi qayerda? Uning ismi Umar. Do'stimning farzandi. Xotini shifokorga borish kerak ekan. Shuning uchun do'stimga ko'maklashay degandim. Ha, shunaqami? Subhanalloh. Ha. Nima bo'ldi, dada? Ha. Mutlaqo unutmang-ku. Jamoatchilik idorasida muhim ishim bor edi. Ha, demak, yopilib qoladi. Nima qilsam ekan? Mayli, dada, siz boravering. Umarga o'zimiz qarab turamiz. Rostami? Buni uddalaysizmi? Albatta. Axir u kichkina bo'lsa, bu muammo emas.
İnşallah. Ketavering dada, xavotir olmang. Umarga yaxshilab qarang, xo'pmi bolalar? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Davomi bor.